Razer bola premium case'ga оружие kelibdi. Hozir ko'ramiz, biz sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Oy, mana mifiki. O'zi shunday mifik kallasi ekan. Uksusayraklar kallasi o'sha ekan, xunuk ekan kallasi. Manimcha. Mana yerda bizani vektorimizni o'zi maksimum darajaga qilamiz. Bu 0-darajasi ham normalniy. Maksimum darajasi voh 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 kelib qoladi. Bitta qanoti ko'k, bitta qanoti qizil ekan. Kelchati sal robotsimon normalniy. Qutisi gap bo'lishi mumkin emas. Voy, bu narsasi ham bor ekan. Ha, ajdarho ekan. Tegish effekti ham normalniy. Mana yerda granataga skin ko'rsatilgan bizaga. Bu yerda kaska 2-darajasi, 1-darajasi. Eng ko'pi bunda yaxshi ishlangan, 2-darajasi ham normal ekan. Mifigimiz o'zi kelayotgan bo'lsa ham normalniy. Uzi ham yaxshi ishlangan. Ha, bu bitta ekan. Agar bu yerda ham bitta bo'lganda yaxshi bo'lardi. Endi mana yerda brilok. Yaxshigina brilok. 6x 4x shunaqalarga narsa berib tashlagan. Qani birinchi bittalik. Viktor Berjalar deydimi? Okey, biz nima o'chirib qo'yishimiz kerak endi. Nima desam o'chiramiz. Parashyut ham bor ekan zo'r. Mana kurs esimdan chiqib parashyut ham bor ekan. Tagida bari o'zimiz biladigan kiyimlar. Viktorda bersa zo'r bo'lardi. O'zimizdan bersin ha. Viktor B jalab, Viktor B. Endi Viktor bersa bo'lardi. 70 ta keysim bor. Otdim. Qo'y, o'zidan hech narsa bergani yo'q. Allohga tavakkal. Qaramay turamiz. O'zi qaraydigani bo'ladi, qamaydi. Ko'zim ham. Yana bitta o'chamiz. Bu safar qarab. Ey Allohim, iltimos sizdan. Viktor bering, Viktor bering. Ana. Bu mag'ir narsalar berdi. Endi shunday chiqamizdan keyin 30 ham bo'lib qo'ydi. Bundan bitta otamiz. Uzi bersa ham roziman. Mifikmi yo o'zingmi? Mifik yo Uzi ber. Mifik yo Uzi ber. Mifik yoki Uzi, iltimos. Material berdi, kichkina material. Kichkina material tiqilyapti menda. 120 ta otsak, Uzi, mana u Viktor o'zim ber ekan. Ya, bля. Otib tashlayveraman bolalar. Yig'ib tashlayveraman, yig'ib tashlayveraman. Bitta qoldi. To'xtash mana nima? Shuncha narsam bor ekan. Bля. Yo'q, qara, shuncha narsa bor. Bu almashtirilmaganmi? Keyinroq olaman baribir 120 ta kes yig'ishimiz kerak. To'qqizta o'tdi, 10 ta bo'lsa ana olaman. AVM bor. Teparagacha kuchaytiraman. Bolalar mana ko'rdinglar, omadsiz open case'di. Bunga baho beringlar. Normal open case bo'lmadi, to'g'risi. Mana bularni olib qo'yamiz. Oshmi? Kapsa. Omadsiz opingiz ko'rganingiz uchun rahmat.